Assalamu alaikum binadagone aziz darnavor barnomai mavzui muhim ruz bugun biz kursatuvimizga tuman hokimi rahbarligida barcha tashkilot rahbarlarini telegramga taklif qilganmiz. Hurmatli mehmonlar, Farruh Madimovich studiyaga xush kelibsiz. Bugungi kunda koronavirus tarqalgani sabab barcha taraqqiy topgan mamlakatlarda ham ishsizlik soni ortgani ommaviy axborot vositalarida har kuni eshityapmiz va ko'ryapmiz. Suq tumanida aholini ish bilan ta'minlash masalasi haqida tushuncha bersangiz. Hozirgi sharoitda og'ir damda bu karantin koronavirus pandemiyasi shaxsan rahbar sifatida o'zimni fuqaro sifatida yashashga o'rgatyapti. Qolaversa rahbar sifatida ishlashga o'rgatyapti. Endi hozir aytib o'tganingizdek koronavirus pandemiyasi davrida tumanimizda mana shu 80 ming aholini xabaringiz bor 10 mingdan ortig'i Rossiya Federatsiyasiga ketib, mavsumiy ish bilan shug'ullanib kelar edi. Lekin hozirgi kunda butun dunyoda hamma chegaralar yopiqligi sababli tumanimizdagi mavjud barcha o'sha chet davlatlarga borib ishlab kelayotgan fuqarolarimiz ham bugungi kunda tumanimizda qolganligi sababli ularni ish bilan ta'minlash choralari ko'rildi. Ya'ni qanday qilindi? Tumanimizda hozirgi kunda 1010 ta kam ta'minlangan xonadon bo'lib, shundan 100 kam ta'minlangan xonadonlarga 106 ta biz ish yurituvchi subyektlar biriktirdik. Ya'ni pandemiya davrida mana shu vaqtincha ishsiz qolgan 110 ta xonadondan 1354 ta fuqarolarni biz o'sha xo'jalik yurituvchi subyektlarga biriktirdik. Bular o'zining tashabbusi bilan chiqdi. Demak, qaysidir fuqarolarni ular ish bilan ta'minlayapti, qaysidir fuqarolarimizni mavsumiy o'sha xonadonlarga borib, kam ta'minlangan nochor oilalarimizning holidan xabar olinyapti. Mana deylikki, bundan asosiy maqsad mana har bitta sektorda temir daftar yuritilgan muhtaram yurtboshimizning topshiriqlariga asosan, selektor yig'ilishida bergan topshiriqlariga asosan temir daftar yuritilgan. Uni sektor kotiblari to'liq to'ldirib boriladi. Bundan tashqari mana shu 1010 ta xonadonlarga biz uy daftarlari yuritdik. Ya'ni misol uchun mana men bugun bir kam ta'minlangan fuqaroni holdan xabar olgani boradigan bo'lsam, albatta men unga moddiy yordam olib boraman yo boshqa turdagi moddiy yordam turini olib borsam, o'sha daftarda aks ettiriladi. Ya'ni tuman hokimi o'sha fuqaroga qanaqa turdagi yordam turi ko'rsatildi. Qolaversa u yerda oilada aniqlangan muammolar hamda shaxsan o'sha xonadonga tashrif buyurgan rahbarning imzosi bilan tasdiqlanadi. O'z navbatida o'sha yozuvlarimiz bizdagi yuritilgan muhtaram prezidentimiz tashabbuslarini yuritilgan temir daftarda aks ettiriladi. Qarang, temir daftarda aks ettirilgan o'sha yozuvlar o'z navbatida bizda o'sha markazlashgan sektorlar faoliyatini muvofiqlashtiruvchi respublika prezidentimiz administratsiyasida ishchi guruh tashkil qilingan, u yerda maxsus bazaga kiritiladi. Bazaga kiritilish jarayonida o'sha biz bugun kirib xonadonda xabar olgan fuqaroni telefon raqamlari aks ettiriladi. Hozirgi kunda shunday holatlar aniqlanyapti, shunday holatlar bo'lyapti. O'sha call markazida, ya'ni Toshkentda tashkil qilingan tezkor ish guruh shtabida call markazidagi volontyorlar tomonidan o'sha fuqaroni o'sha aloqa telefon raqamiga telefon qilib, shu kuni haqiqatdan ham o'sha sizning xonadoningizga tuman hokimi borganligi, o'sha yozuvda ko'rsatilgan moddiy yordam olib kirib berildimi degan savolgacha so'rayapti. Qarang, muhtaram prezidentimiz shunday tizim qilib berdilarki, bu yerda oldi qochdi yoki faqat qog'ozbozlik yoki amalga oshirilgan ishlar faqat qog'ozda xo'ja ko'rsinga bo'lmasligini muhtaram prezidentimiz shunday tizim tashkillab berdilar. Chunki misol uchun men hisobotda bugun bitta fuqaroning uyiga bordim, mana u narsani olib bordim deb yozganim bilan o'sha bizda markazda tashkil qilingan ish guruh xodimlari telefon qilib shuni tekshirib, qay darajada bizni hisobotimiz shaffof holatda adolatli va oydinlik kiritib olish tajribasi ham hozir qo'llanilyapti. Xudo xolasa bugungi kunda bizni tumanimizda unaqa holatlar aniqlangan yo'q. Chunki biz bitta narsani to'g'ri qabul qilishimiz kerak. Bugun hech kim yolg'on gapirib yoki xo'ja ko'rsinga ishlaydigan zamon emas. Sababi o'z xabaringiz bor, 80 ming aholi, biri opamiz, biri akamiz, biri ukamiz, biri jigarimiz. Agar har bir fuqaro, har bir rahbar o'sha kam ta'minlangan bugungi kunda muhtoj oilani o'zini oilasidek ko'rsa, o'zini yaqinidek, o'zini qarindoshidek qabul qilsa, men o'ylaymanki, natija
biz o'ylaganda bo'lar. Endi Farruh Madaminovich, mana shu hozir men suhbatimizdan oldin markaziy shifoxonada bo'layotgan qurilish haqida ko'rsatuv tayyorlab quruluvchi bilan suhbat qilib, nechtaligi ishchi urun bor, kerak degan bir suhbat efirga uzatildi. Sara bozorchida qurilayotgan hali yangi maktabda mana shu tumanimizdagi ishchilar ishga jalb qilingan. Mana hozir o'z aytayapsiz, 10 mingdan ortiq shu farzandlarimiz chet elga chiqib ketardi. Bugun mana shularni mana 20 kishini mana Madali Xo'ja ishga oldi. Mana 20 kishiga mana siz tomonidan o'sha sizning sektoringizda bir hali yer ajratib berildi. Xullas shunaqa holatlar yuz beryapti. Qolgan mana shu uyda turgan ishsiz yurgan bolalarni ish bilan ta'minlash holati haqida. To'g'ri aytayapsiz. Hozir muhtaram prezidentimiz mana shu selektor yig'ilishlarida hozir aytib o'tgandek 1010 ta xonadonga biz xo'jalik yurituv subyektlarini biriktirgan bo'lsak, qarangki, bu kam ta'minlangan yo ijtimoiy muhtoj oilalarda tadbirkorlarni bo'yni yilib qo'ymadilar-da. Tadbirkorlarga mana shu 3 oy mobaynida shu bitta oilani qo'llab-quvvatlab otalik olishligini inobatga olib juda ko'p imtiyozlar qilib berdilar-da. Tadbirkorlarga ham chegirmalar qo'yib berildi. Mana bugungi kunda hali aytib o'tganingizdek, mana shu bo'sh ishsiz yoshlarimizni ish bilan ta'minlash bo'yicha tul hududida 10 gektar qishloq xo'jaligidan foydalanmayotgan 50 nafar yoshlarga yer ajratib berdik. Bu degani 50 nafar yoshlarimizni ish bilan bandligi ta'minlandi. Bundan tashqari, Vazirlar Mahkamasining qaroriga asosan bugungi kunda mehnat bandligi bilan birgalikda mehnat bo'limi bilan ishlayapmiz. Qarang-da, hozirgi kunda bizda 32 ta xonadonga, tuman bo'yicha 32 nafar xonadonga biz kam xarajatli issiqxonalar olib kirib beryapmiz. Bu issiqxonalarimiz mana 71 million 360 ming so'mlik xarajat bo'ldi. Ya'ni o'sha kam ta'minlangan ishsiz fuqaroga biz davlat tomonidan berilgan subsidiya asosida, ya'ni subsidiya degani bu kredit emas. Bu davlat bekorga mana kuni kecha ham tulda mana bugun ham biz rejalashtirib qo'yganmiz, borib kam ta'minlangan yakka yolg'iz ijtimoiy muhofazaga muhtoj oilalarga mehnat bandligi bilan birgalikda subsidiya orqali issiqxona olib kirib beryapmiz. Bu issiqxonalarimiz 1 sotikdan 3 sotikgacha mo'ljallangan. Bu ham mana bir oilani ish bilan ta'minlashga kiradi. Agar biz olib kirib bergan issiqxonalardan bir marta emas 3 marta hosil olishni biz o'rgansak, o'sha oilani ertaga iqtisodiy barqarorligi yuqori bo'ladi. Qarang, 32 ta xonadonga biz olib kirib berdik. Bu jami 71 million 360 ming so'mlik biz nimalarni olib borib ishsiz fuqarolarga olib borib berdik. Endi tomorqachilikdan foydalanishni ham ta'kidlab o'tishimiz kerak. Mana bugungi kunda juda ko'p yoshlarimiz, siz aytmoqchi, uyda bizning tumanimizda albatta tomorqachilikka e'tibor juda katta bo'ladi, lekin mana hozir hududma-hudud, xonadonma-xonadon yurganimizda shuni guvohi bo'lyapmizki, ba'zi bir fuqarolarimiz o'zinda mavjud tomorqadan ham unumli foydalana olmayapti. Go'yoki biz kirib bunga yo'nalish bersak, o'sha xonadonda yetishtirilgan mahsulot xuddi bizga kerak deb tushunyapti. Lekin kechirasiz, mana xabaringiz bor. Mana shu yo'l yopilgandan beri mana tumanimizda tadbirkorlikni ham qo'llab-quvvatlashimiz kerak-da. Tadbirkorlar qo'llab-quvvatlash maqsadida biz Farg'ona shahridan olib kelayotgan o'sha oziq-ovqat mahsulotlarini qo'shin davlat hududidan olib kirishda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklar bo'lyapti. Endi mana hozir qarang, o'sha arzimagan ko'katni ham biz Farg'onadan olib kelsak, lekin o'zimizdagi mavjud tomorqada biz uni foydalanmaydigan bo'lsak, albatta tumanimizda rivojlanish bo'lmaydi. Shuning uchun biz bugungi kunda mana shu 32 ta xonadonga issiqxona olib kirib berishimiz ham bu kelajakda tomorqachilikda. Endi mana shu 32 xonadondan tashqari, tomorqadan tashqari siz hokim sifatida nechta ish shu farzandlarimiz ishsiz shu ko'chada qolib ketganini aniqlanyapti. Endi mana hozir siz yuqorida to'g'ri ta'kidladingiz. Bizda tumanda 2020 yil initsiya dasturi bo'yicha 3 ta juda katta obyektlar qurilishi boshlandi. Demak, bu birinchisi, hali aytib o'tib ketganingizdek, tuman markaziy shifoxonasini o'sha yoniga biz qo'shimcha yana bino quryapmiz. U binoda hozirgi kunda mana 20 nafardan ortiq ishchi ishlayapti, lekin bizga ishchi kuchi kerak bo'ladi. Shuning uchun bundan tashqari Sari bozorcha mahalla fuqarolar yig'inida yangi maktab qurilishi biz boshlaganmiz. Davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markaz binosi to'liq ta'minlanyapti. Hozirgi kunda o'sha qarang, birgina davlat sanitariya epidemiologiya osoyishtalik markaziga
405 milyon so'm mablag' ajratilgan. Bu yerda Guzari Gavhar Dilafruz xususiy korxonasi tomonidan qurilishlar olib borilyapti. 15 ta ishchi ishlayapti. Lekin mana Saribozorcha mahalla fuqarolar yig'ini hududida qurilayotgan yangi maktabimiz 4,5 milliard so'mga loyihalashtirilgan. Bu yerda Mirza Qurbon ishlab chiqarish savdo firmasi tomonidan qurilishlar boshlandi. Undan tashqari mana tumanimizdagi markaziy shifoxonada ham o'sha 3 milliard 700 million so'mlik Farg'ona Defend xususiy korxonasi, Al-Behruz xususiy korxonasi tomonidan ishlar olib borilyapti. Endi hozir undan tashqari Istiqlol mahalla fuqarolar yig'ini hududida yangi zamonaviy buyum bozori qurilishi boshlangan. Bu yerda Mirza Qurbon xususiy ishlab chiqarish savdo firmasi hamda Mulki Mirjalol xususiy korxonasi va So'x Agroomod xususiy korxonalariga biriktirib berilgan. So'x tumanimizda tuman hududida 10dan ortiq xususiy tadbirkorlar tomonidan 2 milliard 500 million so'mlik mablag'lar hisobidan qurilishlari olib borilyapti. Endi qarangki, hozirgi kunda mana hozir yuqorida aytib o'tib ketgan 3 ta katta obyektlarimizga bundan tashqari mana shu may oyini 2-chi 10 kunligida mana shu sizda tepa qismingizdagi, ya'ni turbaza deymiz, bu yerda ham biz harbiy qism qurilishni boshlashimiz rejalashtirilibdi. Bularning hammasiga ish kuchi talab qilinadi. Agar hozir biz mana shu 3 ta talab qilingan obyektlarga, hurmatli fuqarolarga shu fursatdan foydalanib murojaat qilmoqchiman. Marhamat, mehnat bo'limiga murojaat qilsin. Mehnat bandligi bo'limi tomonidan oborib, biz mana shu qurilish ishlariga jalb qilamiz. Mana shu obyektlardan tashqari ishsiz, bugungi kunda ishsiz yurgan yoshlarimiz ish bilan ta'minlash maqsadida biz viloyat rahbarlarimizdan kelishgan holda bugungi kunda respublikamiz Toshkent shaharda, Farg'ona shahrida bo'layotgan katta-katta qurilishlarga biz hozir ro'yxatlarni shakllantiryapmiz. Shuning uchun fursatdan foydalanib aytmoqchimanki, agar shu viloyatlarga borib ishlash istagi bildiradigan fuqarolar bo'lsa, marhamat bizni ishonch telefonlarimizga murojaat qilishsin. Biz mana mahalla fuqarolar yig'inidan layihadan kecha ro'yxatni oldik. 500 ga yaqin fuqarolar ro'yxati hozir shakllantirildi. Yana borish istagi bildiruvchi fuqarolarimiz, yoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, marhamat biz ro'yxatni shakllantirib, tegishli tartibda viloyat rahbarlari orqali buni kelishamizda bir kun texnikalar tashkil qilib, bular u yerga borgandan keyin albatta kvotalangan holda ish bilan ta'minlanishi hamda u yerda hamma sharoitlar bilan, chunki biz ro'yxatni berganimizdan keyin viloyat o'sha tegishli Toshkent bilan, Farg'ona bilan ularga yotoq joylari, oziq-ovqat mahsulotlarini hal qilib, keyin bizga topshiriq berilgandan keyin biz fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash choralarini hattoki shu darajada o'ylayapmizki, fuqarolarimizni mavsumiy ishga borayotganlarda mayli Rossiya Federatsiyasiga emas, o'zimizda mavjud mana viloyatimizda, mana Sirdaryoda juda katta qurilishlar ketyapti. Toshkent shaharda mana yana qaytaraman, Farg'ona shaharda juda katta qurilishlar ketyapti. Marhamat bemalol borib, u yerda kafolatlangan ish o'rni bilan ta'minlanib, oilalarini boqish choralarini bemalol ko'rishlari mumkin. Endi mana shu ijtimoiy tarmoqda ba'zi holatlarda ba'zi yoshlar shu yozishicha 4 ta sektor rahbari bir xil holatda ishlamayotganligi, hamma qishloqni bir ko'z bilan qaramayotganligi, ba'zi holatlarda ba'zi qishloqlarda mana sektor rahbari bir rahbar sifatida kelganida kirgan yo'q, oxirigacha hech qachon bormaganligi haqida juda ko'p e'tirozlar bo'lyapti. Mana masalan Chashma qishlog'i buloq boshidan bitta yigit bizga telefon qilyapti. 2 oydan beri bormagan joyim qolmadi, bitta stalbani to'lab bermayapti. Bir haftadan beri biz elektrsiz qolib ketyapmiz deyapti. Siz haqingizda ham yozayotgan odamlar shu tuman hokimi faqat tul hududi bilan bog'lanib qolmadimi? Hokim sifatida biz kimga murojaat qilishimiz kerak? Nimaga hokim bizni hududlarni aylanmayapti degan bir savollar bo'lyapti. Shu haqida bir mana ko'rib turgan yoshlarga shu ijtimoiy tarmoqqa tashlayotganlarga nimalarga oydinlik kiritasiz? Albatta, to'g'ri savol berdingiz. Sababi men doim ta'kidlayman. Tumanimizda 27 ta mahalla fuqarolar yig'inida 80 mingga yaqin fuqarolar yashaydigan bo'lsa, shaxsan tuman hokimi sifatida men hammasiga javob beraman. Albatta. Hammasi men uchun bir xil. Lekin muhtaram prezidentimiz yaratib bergan tizim, ya'ni 4 ta sektor tizimi, mana xabaringiz bor, muhtaram prezidentimizning 4102 sonli qarorlari asosida tashkil qilingan. Bizda shunday ijtimoiy tarmoqda har kunlik hisobot beradigan tizimimiz bor. Bu to'g'ridan-to'g'ri prezident administratsiyasidan nazoratga olingan. Har bir kuni, har kunlik
sektör rahbarlarını qilgan amalga oshirgan ishlarini to'g'ridan to'g'ri har bir sektor rahbarini o'zini alohida programmasi orqali beriladi. Shuning uchun 4 ta sektorimiz kunlik ishni faoliyatni olib boryapti. Albatta men harakat qilyapman. Kunda qaysi 1-chi yarmida misol uchun borib o'zim sektorimda mana shu ishlarni amalga oshirib, kunda 2-chi yarmida tumanning boshqa hududlarini ham aylanishdi. Bundan tashqari o'zingiz xabaringiz bor, mana 2 yildan ortiq mobaynda ishlayotgan bo'lsak, deyarli har bir fuqaroning qo'lida, har bir xonadonda men hattoki shaxsiy telefon raqamimgacha, ya'ni o'sha vizitnik kartochkamgacha berganman. Mana fuqarolar murojaat qilishadi. Men tul hududida bo'lamanmi, xushyor hududida bo'lamanmi, tumanning qaysi hududida bo'lishimdan qat'iy nazar, fuqarolar murojaat qilishadi. Men harakat qilaman o'zim borishga, bo'lmasa mutasaddi rahbarlarni jo'natib, o'sha muammoni joyida bartaraf etish choralari ko'riladi. Shuning uchun men fuqarolarga ishontirib aytmoqchiman. Albatta, sektorda faoliyati bo'yicha ham bizda tahlil ketyapti, chunki har kunlik tahlilda prezidentimiz 4 ta sektor, har bir sektor rahbari o'sha o'zining hududidagi iqtisodiy tomondan har bir yo'nalishda javob berishligimiz to'g'risida ta'kidlab o'tdilar. Lekin bu bilan biz chegaralanib qolmaymiz. Men tuman hokimi sifatida tumandagi barcha muammolarni yechib bu mani zimmamda. Shuning uchun yana bir bor fuqarolarga murojaat qilmoqchiman. Har birlarda telefon raqamlarim mavjud. Qolaversa ijtimoiy tarmoqlarda mani o'zimni hamma saytlarim bor. Bemalol yozishmalar orqali murojaat qilishsa, men har bir yozishmani shaxsan o'zim o'qiyman yoki mana tuman hokimligi axborot xizmati, mana Anvar aka Jo'rayev bor, xizmatning rahbari. Shu tizimimizga murojaat bo'lyapti. U har bir murojaatni menga o'z vaqtida axborot beradi. Mana yaqinda bir holat bo'ldi, bir qishloqda zudlik bilan birgalikda borib, o'sha murojaatchi bilan joyida masalani muhokama qilib, albatta joyida muhokama hal bo'ladigan muammolar bor. Vaqt talab qiladigan muammolar bor-da. Shuning uchun joyida hal bo'lishi mumkin bo'lgan muammolarni biz harakat qilyapmiz, joyida hal qilishdi. Rahmat, mana yana bitta yigit bizga savol bergan, mana shu yozib olgan, endi davra suhbat tashkillasak shuni beraman deb. Bitta yigit savol beryapti, sektor rahbarlari faqat homiylar tomonidan bergan narsani tarqatish bilan ovora bo'lib qolyapti. Ko'chadagi holat, chuqurchalar, mashinalarning yurishiga qancha to'siqlar bo'layotgani, suv mana Qala mahallasida pastda, mana shu perevaldan chiqishda ichimlik suv yo'qligi, Navobod mahallasida ichimlik suv yo'qligi, Istiqlol mahallasida shu davlat xavfsizligi xizmatini oldidagi holat, yangi tortilgan quburda suv muammoligi, davlat shuncha pul berilgan lekin hech kim e'tiborga olmayotganligi, qolaversa mana shu narx navo ozgina magazinlarda hali o'sayotgani haqida hech kim e'tibor bermayapti deb savollar tushyapti. Albatta bu to'g'ri fikr. Muhtaram prezidentimiz tomonidan saxovat va ko'mak xayriya harakati tashkil qilindi. Saxovat va ko'maklash xayriya harakati bu degan nima degan? Ya'ni o'sha yerdagi tumanimizdagi mavjud hozir siz aytgan homiylarni to'g'ri yo'naltirib, o'sha kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarni holidan xabar oldirishga. Qarangda, hattoki mana hozir hali yuqorida aytib o'tganimdek, o'sha xo'jalik subyektlarini ham biriktirib 3 oyga o'sha oilani, ya'ni kam ta'minlangan muhtoj oilani 3 oyga otaliqqa olib, uni har tomonlama qo'llab-quvvatlash. Mana o'z xabaringiz bor. Saxovat va ko'maklash xayriya harakatida tumanimizda Xalq banki tomonidan hisob raqami ochilgan. Mana juda ko'p tadbirkorlarimiz, juda ko'p saxovatpesh insonlarimiz u yerga o'sha hisob raqamiga mana o'zim ham misol uchun bir oylik oyligimni u yerga o'tkazib berdim. Bundan tashqari juda ko'p rahbarlar shu namuna bo'lib o'sha hisob raqamimizga pul o'tkazish yo'llar bu pullarimiz kelajakda mana shu kam ta'minlanganlarni qo'llab-quvvatlash. To'g'ri aytyapsiz. Homiylarimiz o'zini o'sha ehsonlarini olib kelyapti. Sektor rahbari birgalikda iltimos qilyapti, borib o'sha fuqarolarni holidan xabar olyapti. Bundan tashqari u bilan chegaralanib qolmasdan turib, o'sha mana hozir aytib o'tdingiz, yo'llardagi chuqurchoqlarni hisobga oladigan bo'lsak, mana kuni kecha kirib keldi, biz bitum, yoqilg'i moylash mahsulotlarini olib keldik. Hozir mana men nazorat qilib keldim, qurilish bo'yicha o'rinbosar. Mana shu soyda chiqarishingizda ko'prikdagi hozir bizda
Şu tamırla işlerini alıp oraya. Bu işler tohtat koyganımız sebeple bizde bütün mahsulatını op geliş muammaydı. Geçen bana hamma masalalar geçip tumanga op kuru aldık. Albatta bunu devam ettiramız. Şimdi su masalası keladigan bo'lsak, su tar masalalarda bugünkü de su akuva tizimi de bizde o'zingiz xabaringiz bor. Kuni kechagi xalq deputatlari kengashida biz tuman o'sha su akuva rahbarini lavozimdan olishga majbur bo'ldik. Albatta bu xatoliklarimiz borligini biz tushundik. Tez kunda biz yangi tarkib qo'yamizda bu kamchiliklar bartaraf qilib, xalqni to'liq suv bilan ta'minlash choralari ko'rilgan. Tumanimiz shu hammaga ma'lumki, to'rt tomonni qo'shni Qirg'iziston bilan chegaradosh. So'nggi paytlarda chegaralarda bo'layotgan tushunmovchiliklar, xususan Qayroq va Lembur hududidagi ba'zi ro'y berayotgan murosasiz holatlarga siz qanday izohlaysiz? Haqiqatan mana o'z xabaringiz bor, shu kungacha tumanimizda chegara hudud bo'lgani bilan qo'shni qardosh, ya'ni Qirg'iziston Respublikasi fuqarolari, ya'ni Batken, Qadamjoy tumani bilan biz axil aka-ukadek qolaversa mana quda anda bordi keldilar, yo'lga qo'yilgan. Hozirgi kunda ham bu narsalar bor, lekin hozirgi kunda karantin tufayli kirish chiqishlar yopilganligi sababli bu holatlar to'xtab turibdi. Lekin mana kuni kecha tumanimizdagi o'sha Lemburg, Malbut, Qayroq va Toyon masjidlardagi holatlar hammamizni ogohlikka chorlaydi. Chegara muqaddasligi, uni buzishga hech kimning haqqi yo'qligini, albatta. Har bir qarich yerimiz hisobli. Bitta narsani to'g'ri qabul qilish kerak. Har xil mishmishlarga ishonmasdan, hurmatli fuqarolar, chegaralarimizni saqlash va asrash borasida har kuni shaxsan o'zim va huquq-tartibot idoralari vakillari ish olib boryapmiz. Bir qarich yerimizni biz hech kimga berib qo'ymaymiz. Lekin ko'p yoshlarimiz bugungi kunda o'sha o'zlari ongli ravishda, eng asosiysi ongli ravishda qo'shin davlat hududiga o'tib, o'sha chorva mollarini boqish, go'yoki chorva mollarini boqish nimasi bilan o'rtada mana shunday kelishmovchiliklar kelib chiqayotganligi mana kuni kecha o'sha Lemburg mahalla fuqarolar yig'inida bo'lgan chegara bilan bo'lgan holat. U yerda ham mana aholiga qancha tushuntirishlar olib borildi. Tushunaman. Yaylov hayvonni boqish kerak, lekin mana shu holatlarni oldini olish maqsadida biz kuni kecha tumanimizga o'sha Farg'onadan o'sha yem mahsulotlarini, sho'lxa, kunjara mahsulotlarini olib kelib, hozir mahalla-mahalla, hattoki mahallalarga olib borib sotyapmiz-da. Shuning uchun men iltimos qilib qolardim, hurmatli fuqarolar, chegara bu albatta daxlsiz, chegara muqaddas, uni buzishga yoki chegaradan borib, chegarada har xil noxush holatlarni sodir etishga hech kimning haqqi yo'q, hattoki tuman rahbar sifatida men ham. Shuning uchun mana Qayroq va Margan massivlarimiz bor. Farg'onadagi hozir siz to'g'ri aytib o'tdingiz. Ish bilan ta'minlash bo'yicha mana Qayroq massiv bo'yicha biz o'tgan yili juda katta dastur qabul qilganmiz. Dastur bu Vazirlar Mahkamasidan tasdiqlanib kelgan. Hozirgi kunda ishlar olib borildi, muhandislik ishlari boshlandi. Shu u yoqdan mutaxassislar kelib, bu yil biz u yerga Qayroq massiviga Vargan hatto Toyon massivini ham biz suv chiqarib, aholiga o'sha qonuniy qilib 50 sotikdan yoki qanchadan to'g'ri kelsa ish o'rni yaratish maqsadida u yerga biz loyihalashtirib berganmiz. Hozir moliyalashtirish ishlari olib borilmoqda. Xudo xolasa karantin yechilib, mutaxassislar kelsa biz bu yil nasib qilsa Qayroq massiviga suv chiqarib olsak, biz mana shu u yerda birgina u yerda o'zida 2000 gektar yaqin yerimiz bor. Bu degani agar 1 gektardan bersak ham 2000 ta fuqaro ishli joyli bo'lib qoladi. Faqat endi bizdan bitta iltimos shunga shu shukr qilib ozgina shu vaqt kerak. Fuqarolarga savol beryapman. Misol uchun mana Qayroqda hozir kunda gektar yerlar mavjud. Men hozir tuman rahbar sifatida berishga tayyorman. Lekin suv bo'lmagan joyga men ularga bersam, u ertaga u yerga ekin ekib daromad qiladimi yo ziyonga ketadimi? Albatta. Ziyonga ketadi. Shuning uchun hurmatli fuqarolar, Xudo xolasa biz u yerga oldin suv chiqarib olsak, keyin fuqarolarga o'rnatilgan tartibda qonuniy qilib bo'lib beramiz. Mana Toyonni mana biz kuni kecha borib o'rgandik. U yerda biz kooperatsiya tashkil qildik. 35 gektar yerda biz kooperatsiya tarkibida men qaror chiqarib berdim. Faqatgina biz kecha dushanba kuni buni yerlarni bo'lib bermoqchi edik. Xabaringiz bor, qo'shni davlat mana Qirg'iziston bilan o'sha Tojikiston davlatining o'rtasidagi kelishmovchilik sababli biz buni to'xtatib turibmiz. Sabab u yerga biz fuqarolarni chiqsak, u chegaraga yaqin holat bo'lganchi biz qo'shni davlat chegarachilarini kelishib, u yerdagi o'sha mutasaddi idoralarni kelishgan holda chiqib,
biz uyerga o'sha kooperatsiya tashkil qilgan joyimizni bo'lib beramiz. Shu yerda o'zida 35 gektar yerimiz bor. Agar 20 sotikdan bo'lib berganimizda nechta odam ishlash joyi bo'ladi? Albatta. Qarang, kooperatsiya bo'lgandan keyin davlat tomonidan berilgan imtiyozlar bor. Biz u yerga suv chiqarib berish. Hozir biz nasoslarigacha xalqib qo'yganmiz. Shuning uchun albatta davlatimiz tomonidan milliardlab mablag'lar ajratilyapti. Bu massivlarni sug'orish uchun hali aytganda ishlar olib borilyapti. Shuning uchun har birimiz koronavirus pandemiyasi davrida har xil mishmishlarga ishonmasligimizni, qolaversa O'zbekiston Respublikasi chegaralarini muqaddas va daxlsizligini qalbimizdan his qilib, mana shu muhtaram yurtboshimiz, prezidentimiz aytganlaridek, karantin davrida o'zimizni birinchi navbatda, oilamizni, qolaversa tumanimizni asrab tursak, bu kunlar o'tib ketadi. Farruh Madaniyevich, oxirgi sizga beradigan savolim, chunki siz bilan mana hozir siz bilan bizni ko'rib turgan odamlar juda ko'p savollar bergan, shuni kutyapti. Mana bu 3000 tonadan ortiq bug'doyimiz bor deb aytdik. Qolaversa mana bug'doy hali yig'im terimi payti ham yetib kelyapti. Tuman aholisidan, mahallalardan tushayotgan shu nima, mana men Mashraf aka bilan tuman hokimi birinchi o'rinbosari bilan shu telefon orqali bir necha marta gaplashdim. Odamlar shu taklif beryapti-ku, shu mana hozir haqiqatan shu un ozgina nimasligi, haligi boshqa davlatni un tan narxi qimmat bo'lgani, o'zimizni un arzonligi uchun mahallalarga 40 qop, 50 qop un kelyapti, lekin shu katta yo'lda shu sotib olgan odam yana olyapti, haligi mahallani ichidagi odamlar unsiz qop ketyapti. Shuni hokimga aytsangiz, shuni mahalla raisiga bersa, mahalla raisi hozir aytgan shu temir daftar qilib, bu safar Mirsharipov Farhod olgan, keyingi safar misol un kelsa bo'ldi, Farhod aka siz o'tgan safar bugun Rahimovni davri yo Usarovni davri degan bir haligi nima bo'lsin degan savol beryapti. Shu haqiqatan ozgina shu nima deydi haligi Mulgon mahallasidagi Xokkanang mahallasida, mana Qarli qishlog'idagi o'sha cheka ko'chalardan juda ko'p savollar tushyapti. Shu un masalasi boryapti, bormayapti emas. Lekin o'sha olgan odam yana olyapti, haligi tuq odam olyapti, och qolgan odam chekaroqda sal qolib ketyapti. Shuni hokim shu topshiriq bersa, Fazil aka orqali deyapti, shu mahalla raislariga misol mana 40 qop desa, shu navbat-navbat tarqasa bo'lmaydi degan savol beryapti shunga. To'g'ri. Mana yo'llar yopilgani bilan, xudoga shukur, bizda oziq-ovqat mahsuloti hech qanaqa tanqislik uchragan yo'q. Siz hali aytib o'tganingizdek, narx-navoda ham to'g'ri, boshida ozgina orada 3-4 kun uzilish bo'lganda ozgina sezildi, lekin biz buni joyiga qo'ydik. Sababi o'zingiz bilasiz, har haftaning 5 kunida mavjud bozorlarda har kun o'sha o'zim chiqib shaxsan narx-navoni nazorat qilaman. Undan tashqari savdo tochkalarimizda ham bugungi kunda narx-navolar o'sha mutadil holatga kelgan. Narx-navoni suniy oshib ketishiga biz yo'l qo'ymaymiz. Endi o'shanda haqiqatan ham to'g'ri aytdingiz, o'zimizda mana So'xdan mas'uliyat cheklangan jamiyatidan ishlab chiqarayotgan unimizni biz birinchi kuni borib o'rganganimizda o'shanda kunda o'zida 3000 tonna bizda g'allamiz bor edi. Buni biz hisob-kitob qilganimizda bemalol tumanimizda 6 oygacha biz tumanimizni o'zimizni un bilan ta'minlash zaxiramiz borligini biz ishondik. Endi bugungi kunda So'xdon mas'uliyat cheklangan jamiyatimiz, o'zingiz xabaringiz bor, uni modernizatsiyasi, ya'ni ishlab chiqarish hajmi bor yo'g'i 25 ming tonnaga mo'ljallangan xolos. Uni agar biz tepasida turib ming majburlaganimiz bilan uni quvvat shunga yetadi. Biz bu yil 24 soatda. Ha, 24 soat ishlagan taqdirda bir dam beradigan holat ham. Endi biz buni bu yil mana shu yilda modernizatsiya qilish choralarini rejalashtirgan edik, ya'ni quvvatini oshirish. Lekin mana bu karantin bo'lib qolib, yo'ldagi ozgina nimalarni inobatga olib, hozir o'sha eski modernizatsiyada ishlayapti. Endi buni yana xalqqa biz qulaylik yaratish maqsadida rahbariyatga taklif bilan chiqqan edik. O'zingiz bilasiz, So'xdon mas'uliyat cheklangan jamiyatdan chiqayotgan har bir mahsulot birja orqali chiqadi. Ya'ni tadbirkorlar tomonidan u birjaga qo'yiladi. Tadbirkorlar birja orqali sotib olib, keyin aholiga o'zi olib chiqib sotadi. Biz aholiga qulaylik yaratish maqsadida mana viloyat rahbarlariga rahmat, shuni qo'llab-quvvatlashdi. Hozir bular birjasiz to'g'ridan-to'g'ri. Qarang, birja paytida bir qop un biz mahallalarga yetkazib olib borish 125 ming edi bir qopi. Hozir 115 mingdan eshigini tayiga olib borib beryapti. Endi bu tartib bo'lgandan keyin biz adolatli, shaffofli tarozini pallasini teng olish maqsadida biz 4 ta sektor hududiga
to'rtta sektor rahbari bilan men o'zim tasdiqlab berdim. Jadval qildik. Ya'ni 27 ta mahallaga biz jadval asosida kunlik un yetib boryapti. To'g'ri aytayapsiz. Endi mana aholidan kelib tushgan murojaatlarni inobatga olib, ertadan biz shunday tartib qo'yamiz. O'sha qaysi jadval bo'yicha chiqadigan bo'lsa, mahalla raisi shaxsan o'zi kelib, so'g'dondan qabul qilib oladida, borib tepasida turib, o'sha siz aytmoqchi, o'sha aholiga qarab taqsimotini qiladi. Ya'ni bitta mahallada bugun 15 kishi olgan bo'lsa, keyingi jadvalda keyingi 15 kishini olishini men nazoratga olaman. Shuning uchun demoqchimanki, mana hurmatli fuqarolarimizga yana murojaat qilmoqchiman. Har birlarida mana hali aytib o'tdim, mana shaxsiy telefon raqamlarim mavjud. Qaysi joyda qanaqa muammo bo'lsa, 24 soat mana telefonlarim ishlaydi. Bemalol xohlasin og'zaki, xohlasin yozma ravishda murojaat qilsa, albatta muammolarimizni ustida biz birgalikda ishlaymiz. Har bir fuqaroning biz uchun eng avvalambor xalqni manfaati. Mana shu yerda nima qilsak ham xalqni manfaatini himoya qilish maqsadimiz. Rahmat.